assalomu aka ukalar, xullas hech kim yo'g'iga tez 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 gapirib olmasam bo'lmaydi. Birinchi yangiligimiz o'qitargan qiz topildi. И sizlarga bugungi mavzumiz срочно bo'lyapti. Mashinalar to'g'risida gaplashamiz. Mashinalar Одноклассникка juda ham to'yilib ketdi. Meni videolarimni qo'yib olib turib, pul ishlashib yotibdi. Rasmlarni qo'yib и tanishmaydi. Tutasizlar deb. Meni ham ko'p qarshi qoldirapti. Iltimoslardan Одноклассникка ishonmanglar. Mashinik to'lib ketdi Одноклассникка. Agar kimgadir yordam bermoqchi bo'lsalaring, iltimoslardan mana shu YouTube'ga kirsalaring, Oxunov TV и shunga o'xshaydigan kanallar bor, yordam beradigan. Shunaqa yordam bersalaring bo'ladi, lekin Одноклассникка iltimos ishonmanglar. Keyin Одноклассникдан Yandex taksiga mashinamizni beramiz deb ba'zi bir o'zbek shunday harom halolni bilmaydigan shunchakin parazitlar paydo bo'libdi. И iltimos qilaman shu Одноклассникдагы группаларга shu narsalarni ko'rsalaring, iltimos yo blokirovkaga tiqinglar или kimligini bizlarga fosh qilib beringlar, biz ham orqasidan tushganmiz to'g'rirog'i. Xullas ehtiyot bo'linglar. И дальше yana bitta narsa haqida gapirmoqchi edim. Bank. Do'stlar, mana shu bankka menimcha men lishni o'zim tushganman, shu narsa haqida video rolik qilmoqchi edim. Ну, пока qilganim yo'q bu roligimni. Xullas, bankni oldiga kimdir pul jo'natmoqchi bo'lsalaring, onlaringdan bitta starik chiqadi. U ham bir qandaydir uyushtirilgan bir gruppa bir, shunchaki mashinalar. Pulingni ber, bizlar mana Rossiya grajdani bizlar. И pasportim qolib ketibdi. Dollarimni maydalab olmayapman, sizlarga arzonroq sotaman deb murojaat qiladi sizlarga. Iltimos ishonmanglar, chunki bir kafe narqasiga o'tkazib olib или bir narsalar qilib lish bi sizlarni pullaringni olib, ularni как положено o'zini kachokchalari bor, sizlarni qo'rqitib pullaringni olib qochadi. Так что shu narsadan juda ham ehtiyot bo'lishlaringni xohlayman. Qiz masalasiga to'g'ri kelsak, ikkinchi video haqida albatta chiqaraman. Yangiligimiz shu qiz o'zi telefon qilib nomerimizni topib, xullas to'g'ri yo'lga tushishga уже nima deydi, va'da edi. Xudo xohlasa vaqtida ham normal video rolik qilamiz. И keyin opaga yordam berish masalasi bo'yicha adushi kimdir ko'ngildan biror narsa bermoqchi bo'lsa, harakat qilamanki, что shu pastga opisaniyaga или kommentariyani boshiga shu opani Сбербанк kartasini qo'yishga harakat qilaman. И nevaralarni ham rasmini xudo xohlasa sizlarga publikat qilaman, juda ham chiroyli bo'ladi. Endi gaplashsak bo'ladi menimcha. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qalaysizlar? Maladis. Termizdan. Termizliklarga, Surxondaryolik, Qashqadaryolik. Ba'zi bir, endi ba'zi bir emas. Opshi, o'zbekistonliklar, salom. Alloh sog'lik, sabr tilayman. Xullas, ko'cha sovuq, juda ham sizlarga qarab gapirolmayapman to'g'risi, bu yerda kommentariya bu yerda yozilyapti. Do'stlar, shunday gaplar, ehtiyot bo'linglar, iltimos sizlardan. O'tgan safar eslaringda bo'lsa, Boysundan salom, salom, salom. Sizlar bilan ko'p gaplasha olmadik, chunki internet qotib qoldi. Ko'pchilik kirgan edi menimcha. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Moskvadamisiz? Yo'q, men Peterdaman, Sankt-Peterburgdaman. Assalomu alaykum hammaga. Salom, salom. Buxoroga. Tushunmadim men Buxoroga. Men buxorolik emasman. И buxorolik bo'lsam ham or qilmayman даже. Men surxondaryolikman. Молодец, брат, сау болейн. Рахмат, рахмат.
Так. Менин оозум жакшы иштилиптимби? Жакшы иштилиптимби оозум? Ha, айтмокчу, тез-тез гапыраканым сабабы сал асаблар жойду эмес, кейин көпчүлүктөрүн жазасылар көрүш, что гапырышты өргөн деп, ну вот гапырышты өргөн аппам, үйгө бир алфавит коюппам, ушу алфавиттен секин-секин өргөн аппам. Булас бул прямой эфиримди кылышымдан сабап и максат. Биринчи очуратка, что кыз топулганы, экинчиси предупрежденилер. Бердан кетамыз, бердан кетамыз. Хулас Санкт-Петербург пичи соорок. Пичеткан бер илтимос. Так, ассалому алейкум. Яхшылапты, жигер. Ассалому алейкум, ассалому алейкум. Кимдидир мобоодо комментарийлерини окуй алмай калган болсам узур. Сілер мана көріп, ұзатып, комментарий ұзапсылар, айрымларын сөкапсылар. Нима дейді? Бізар шу кілеккен ішімізге яраша бір сал бір. Хатя кімгадыр яқшықларын текмаса, хатя ямонлықларын ям текмаса, ілтімосылардан. Ирым май кіріп, сөкіп, обязательно шу настроенияны бұзып, чып кетасылар. İyi keyin telefon nomerimni biladigan ayollarga iltimos sizlardan telefon qilib meni nastroyenamni buzmanglar. Xo'p, sizlar shaharlikmisizlar? Yo'q, qishloqimisizlar? Sen o'zing kimsan? Qishloqdan chiqqansan, ili yana bir narsalar demanglar. Xo'pmi, iltimos sizlardan. İyi rasa odamlar qishloqqa ham, shaharga ham to'lib o'tibdi kerak bo'lsa. Так что, agar mabodo shu menga telefon qilib nastroyenamni buzadigan ayollar ko'rib turgan bo'lsa, meni gaplarim mana xalqni ichiga aytaman sizlarga. Xatya menga telefon qilgan paytlaring sizlarga gapirgani qo'ymadilaring. Shu uchun ham mana bemalol gapirayapman. Suqrob, iltimos, mana bu nimani tegib yuborda? Ekranga sal tekda, mana kommentariyalar o'chib qoldi. Sal bitta tekda. Tek, sal. Sal bu yoqqa qara. Bunday yoq degan. O, всё, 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 всё нормально. Так, yana qotib qoldimi? Yana qotdi. Xullas, sovuq o'tib ketdi shekilli. Xullas, shunaqa gaplar, do'stlar. Agar kimdir muammosi bo'lsa, qo'ldan kelguncha bizatilni yordam beramiz, qarashamiz. И pastga opisaniyaga kommentariyani boshiga iloji bo'lsa, shu так, Instagram Instagram номерларымды қолдырама. Instagram анака номыны хуллас. И Telegram-дан ҳам ҳаракат қиламан, бир онта катароқ группа очишга. Көпчилик ойлайди, что бу видеоларинг тарбия бермайди деп. Юрма, бердан кеталик-да. Мына бердан кеталик. Видеоларинг тарбия бермайапти силарди. Sizlar ma'rifat или ma'naviyat degan reaksiyalarimni ko'rib qolaman, to'g'risi, men ko'ryapman уже. Shunaqa narsa bor-da o'zi, что tig'ida tig' kesadi. Raz shunchalikka parazit bo'lib ketgan bo'lsa odamlar, что bizlar ham shunday harakat qilyapmizki, shu parazitga keraklicha udar berishga. To'g'ri, bizlar ham xohlamaymiz ves o'zbekni yoki boshqa millatlarni ustidan kulib yoki sharmanda qilishni xohlamaymiz, to'g'risi. Так что, shunday gaplar, do'stlar. Ozroq bo'lsa ham bir xatya yo'qolib qopti deb o'ylamanglar. To'g'ri, ko'p tarafdan ham paka napadeniya kuchayapti menga. Chunki juda ham ta'sir bo'lyapti ularga, ularga ta'sir deb bo'lyapti. Xatya ozodlikmi, qanaqadir saytdan ko'rib qoldim, что уже narxlari tushib ketibdi. Shu salonga ishlaydiganlar narxi tushib ketibdi. Bular bejizga emas, chunki odamlar уже kelmay qolgandan keyin albatta narxlari tushadi ularda. Men juda ham xursandman qilayotgan ishimdan.
agar kimda kim против bo'lsa bilmadim, agar bir sal kengroq o'ylasalaring meni qilayotgan ishlarimni tushunib olasizlar degan umiddaman. И блогерлар, iltimoslardan sal qarab turmanglar, sal уже bir sal действия qilinglar, sal nima deydi, harakatga tushinglar уже. И hurmatli mana shu kommentariy yozadiganlarga iltimoslardan qanaqadir bir yomon bloger bo'lsa ham bir yaxshilab birib kanallarga kirib qaranglar. Shu yomon bloger ham kimlargadir juda ham katta bir yordami tekkandir. So'kishni o'rniga bir yaxshilab bir rezultat qilib, keyin bir so'ksalaring, keyin yomonlasalaring bo'ladi. Так что пока gaplarim shu, ko'p kommentariyani o'qiy olmadim. Bilasizlar, shu ko'p gapira olmayman. Hayajondan o'lib qolaman. Tim bo'lsa sovuq. Kunlaring yaxshi o'tsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.